ikkita o'g'il ekansizlar, mana shu ayollardagi qaysi xislatni juda ham e'zozlaysiz? Misol uchun onamga qarab aytaman-da. Albatta. Uyim jomidi degan, shu erini hurmat qiladigan, ham turmush o'rtog'ini, ota-onasini hurmat qiladigan insonni hurmat qilaman-da. U 28 yoshda ham uylanibsiz, ham ajralibsiz, bola ham bor. Вообще 6 oy yashadim-da. 6 oyda bola qatdan bo'ladi, bolam. Yo'q, ham uyim joyimdaman-da. Yo'q, uyim joyim deyish uchun olim. Nima qilish kerak? Uyda o'tirish kerakmi yoki nima qilish kerak? Ovqat qilish kerakmi? Har kun besh mahal uyim joyim deydiganlar qanaqa bo'ladi, men tushunmas ekanman-da. Dadamga yoqsa ayamga yoqmasdi, menga yoqsa ularga yoqmasdi, shunaqa bo'ldi. Oling, xudo bering, xudo. Kiyovlik to'n chapon chiqaraman. Sakas. Urgutda choponlar juda ham qimmat bo'ladi lekin. Bilasizmi? Dunyo bozorida uni juda alohida o'rni bor uni. Sizda bir yaxshi chopon sotadigan yigit bor-da. Ketmon chopganmisiz yo'qmi? Qilganman. Ana. Yaqinda kachka kovladik. Ilmiy ish qilish niyatingiz bormi? Magistratura tugatganlar ko'proq shu niyat bor, xudo xolasa. Ikkita maqolam chiqqan. Niyat bor, xudo xolasa. Ikkita ilmiy maqolangiz e'lon qilingan. Faqat kitob o'qib aytadi, professor faqat ilm bilan mashg'ul deydi-ku. Shunday. Hey, ehtiyot bo'lib. Uyni qurayotganda fundamentga birinchi nima tashlanadi? Shunday desak ham bo'ladi. Erka o'sganman, bitta qiz, ikkita o'g'il biz oilada. Balki erkalik qildim. Bilasizmi, odamzod ba'zida yoshlik qilar ekan, ba'zida xato qilar ekan, oradan vaqtlar o'tib, xatosini tushunar ekan, lekin o'sha vaqtda kech bo'lar ekan. Biz 40 yilga erishgan narsamizga bular 4 yilda erishgisi keladi. O'sha muhitga bu borgisi yo'q. Ming rahmat. Shunday. O'zbekistonimizni nonini yeb, O'zbekistondan pul topish mumkin. Rossiya, Rossiyada o'rasiz. Endi xohlaysizmi, yo'qmi, sharqda ayollar zukko va zakiy bo'lishsa-da, ammo sizlar hamisha bizni to'g'ri yo'lga boshlaydigan hamisha hazratlarimizsiz. Shuning uchun ham siz bosh, biz esa ayollar bo'yimiz. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Assalomu alaykum azizlar. Xalqimizda ajoyib bir gap bor. Kecha deydi, juda ham barvaqt edi deydi. Ertaga kech bo'ladi deydi. Lekin bugun esa vaqt yo'q deydi. Xuddi mana shunday erta, indin, kecha deganlar bilan esa azizlar umr o'tib boradi. Keling, mana shu o'tkinchi umrimizda hamma narsaga ulgurib qaraylik. Yolg'izlikka barham beraylik. Baxtli bo'lishga hamma yoshda sizning haqingiz bor. Demak, Yor-yor dastur ijodkorlari. Yana sizning fayzli xonadoningizda mehmondamiz azizlar. Halovat tilab biz ham dasturimizni boshlaymiz. Assalomu alaykum azizlar. Umr oqar daryo deydi. Shu daryo juda tez oqib ketmasin de. Vaqti-vaqtida to'xtatishni ham, vaqti-vaqtida shu daryodan foydalanishni ham Allohim hammamizga nasib qilsin. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bizni har doim tomosha qilganingizda xushyor bo'lib tomosha qilinglar. Ya. Xushyorlikka chaqirmaylar. Tushunmadim. Shuncha gap bekor ketmasin deyman-da. Ha, bekor kelib o'tirib ketmasin. Ha, ana. Juda bilasiz-da. Yashang. Biz esa kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Shodiyor Baxtiyorov, 28 yoshdalar. Asli Qozog'iston Respublikasidan, hozirda esa Toshkent shahrida istiqomat qilar ekanlar. Oliy ma'lumotli. Shu yili magistraturani tamomlabdilar. Ajrashgan ekanlar. Shodiyorjon, keling-chi o'g'lim. Shodiyorjon Baxtiyorov 1993 yilda tug'ilgan. Umr yo'ldoshi bilan 6 oy yashab ajrashgan. Hozirda Toshkent shahrida yashaydi. Ular oilada 2 nafar o'g'il. Islom Karimov nomidagi Toshkent davlat texnika universitetini tamomlagan. Hayotdagi shiori ma'naviyat barcha illatlardan xalos qiluvchi kuchdir. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Men yaxshi, rahmat. 28 yoshda ham uylanibsiz, ham ajralibsiz, bola ham bormi? Yo'q, bola bo'lmadi, nasib qilmadi. Necha yil yashadingiz? Вообще 6 oy yashadim-da. 6 oyda bola qatdan bo'ladi, bolam. Yo'q, ham uyim joyimdaman-da. 6 oy ichida-ya? Ota-onamni ham hurmat qilmadi. Sevib oldingizmi? Yo'q, ana, sovchi orqali-da. Ha. Toshkentda yashaysizlar? Ha, Toshkentda yashayman. Ota-onangiz bor? Ota-onam ham bor. Yana kim bor oilada? Toshkentda, Yunusobod tumanida.
Asli Qozog'istonlisiz? Chimkentda tug'ilganman, o'zbekman. Tug'ilgansiz, ha, o'zbeksiz. Ha, Chimkentda ham o'zbeklar ko'p. Ha. Yaxshi. Magistraturani qaysi sohasi? Magistraturani anaqa. Elektron apparatlar ishlab chiqarish kafedrasini tugatganman, bu yil tugatdim-da. Aha. Juda ham yaxshi. Ilmiy ish qilish niyatingiz bormi? Magistraturani tugatganlar ko'proq shu niyat bor, xudo xolasa. Ikkita maqolam chiqqan, niyat bor, xudo xolasa. Ikkita ilmiy maqolangiz e'lon qilingan. Yaxshi, uchta bo'lsa, shu bilan? Ha. Xo'sh, bo'lmasam, Shodiyorjon. Endi aytingchi, o'zi mana shu ayollardagi mana onangizni ko'rgansiz, opa singillaringiz bordir. Oilada nechta farzandsizlar? Oilada ikkita farzandmiz. Bir qiz, bir o'g'il. Yo'q, men ukam bor. Ikkita o'g'il. Ikkita o'g'il oilada. Ikkita o'g'il. Xo'p, ikkita o'g'il ekansizlar, mana shu ayollardagi qaysi xislatni juda ham nima deydi, e'zozlaysiz? Onamga qarab aytaman-da. Albatta. Uyim joyimda degan, shu erini hurmat qiladigan, ham turmush o'rtog'ini, ota-onasini hurmat qiladigan insonni hurmat qilaman-da. Endi uylandingiz, niyat qilib, yaxshi yashay, Xudoy xudovonda baxtli bo'lay dedingiz. Uni ham ota-onasi xuddi shu niyat bilan ikkalaylan to'yini qilgan. Nima sabab bo'ldiki, 6 oyda oila parakanda bo'lib ketdi. Endi sababi uyim joyim demadi, aytganimni qilmadi, gap qaytardi. Yo'q, uyim joyim deyish uchun olim. Nima qilish kerak? Uyda o'tirish kerakmi yoki nima qilish kerak? Ovqat qilish kerakmi, har kun besh mahal uyim joyim deydiganlar qanaqa bo'ladi, men tushunmas ekanman-da. Yo, ota-onamning hurmatini ham qilmadi-da, gap qaytardi. Har hafta uyga boraman deb shunaqa. Ota-onasida erkak qizmidi? Yolg'iz qizmidi? Yo, ikkita qiz edi. Kichkinasi edi, sal erkakroq bo'lib o'sgan. Ota-onasi ham namuncha ko'p kelaverasan, bor uyinga demadimi? Yo, unaqa deyishmagan. Erga tep ketmadimi qiz? Yo, xabarim yo'q. Qancha bo'ldimi? 2020 yil ajrashganman. Ha, 1 yil bo'pti-da. Qonuniy. Ha, qonuniy. Yaxshi. Bo'lmasam, Shodiyor Baxtiyorovni yana bir marotaba tanishtirib o'taman azizlar. 28 yoshdalar, asli Qozog'iston Respublikasidan, hozirda Toshkent shahrida istiqomat qiladilar. Oliy ma'lumotli, shu yil magistraturani tamomlabdilar. Ajrashganlar, to'g'rimi? Demak, yana bir kuyovlikka nomzodimizni chaqiramiz. Sardor Tojiyev, 30 yoshdalar. Samarqand viloyatidan kelibdilar. O'ylanmagan ekanlar, ustachilik bilan shug'ullanar ekanlar. Sardorbek, keling. Sardor Tojiyev Samarqand viloyatida tug'ilgan. Yoshi 30 da. Uylanmagan. Bugungi kunda Toshkentda istiqomat qiladi. Qo'riqlash xizmatida ishlaydi. Orzusi uni baxtli qila oladigan qizga uylanib, farzandli bo'lish. Hayotdagi shiori: tiriklikning qadriga yet, qanoatli bo'l. Chunki ko'p kelishmovchiliklar qanoatsizlikdan, besabrlikdan kelib chiqadi. Shuningdek, kechirimli bo'lginki, kechirimlilik yaqinlaringizda seni sevimli qiladi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi Sardorbek? Samarqand viloyatidan qayerdasiz? Narpaydanmi? Narpaydanmi? Uylanmadingizmi 30 yoshgacha? Kulib qo'yapti-ku. Ha, shunga hayronman. Hech kim yo'q deb ishqilib. Yo'q, ha, yo'q, men shariy nikoh, bariy nikohlar bo'lmaganmi-ku? Ha, yaxshi. Nega endi 30 yoshgacha uylanmadingiz? Qizlarga beradigan savolni ham sizga bering. Endi ikkita singlim bordi, bunday uyim joyim qoldim, shu Rossiyada ishlamayman, bu yerda ishlamayman, 15 yildan beri Rossiyada dedim. Ha, qizlarni uzatishga. 15 yildan. Qizlar, ha, qizlarni uzatdik. Ikkalasini uyim yaxshi emasdi. Endi oyimning dadam pensionerlar. Avval hamma sharoitni qilib, ikkita singillarni uzatib, endi Sadojon o'ziga navbat. Endi bilmay qo'yapmiz. Ya, 30 yosh, yaxshi. O'zingizni qartmang. Haqiqiy yigit sizning yoshingizda uylanadi o'zi. Hammasi yaxshi. 15 yoshda ketuvdim Rossiyaga. Meni mamam buyoqdan-da. Ha. Rusmi? Najimdan keling. Hozir endi chetga keldilarmi? Toshkentda yashay o'zingiz? Yo, olamdan o'tdilar. Ha, onangiz. Yo, onam emas, meni ayam da yasi. Ha, bo'lar, ayam onasi rus, ayam o'zbekdi. Ha. Shunaqa ham bo'ladimi? Ya, bu. Nima? Buiz, buiz. Buom, ding? Metis, buom, buom. Samarqandda. Mayli. Babulayiz. Rossiyada, ha? Ha, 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 shu Rossiya. O'sha babularning qizi onangiz. Ha, ha. Demak, vetis, hozir onangiz Samarqandda yashaydi. To'g'rimi aka, Samarqandda buvi deb onani aytadi-da. Ha, to'g'rimi? Shunaqa. Nimadan ustachilik qilasiz, bolam, Sardor? Men universalni ustasi, stroyka bo'yicha. Hozir axranalik qilyapman. Qayerda axranalik? Chilonzor targ'ibot sentrida.
haftasidan ikki taxranaman. Aha. Hozir Toshkentda yashaysiz. Ha, hozir Toshkentda. Uyingiz bormi bitta? Yo, yo'q, bu yerda. Ijaraga. Ijaraga. Ha, uylansangiz olib ketasiz sizlar. Nasib bo'lsa xudo xohlasa. Bor bu yoqda. Bor, hovli bor. Ona bora, bora ota bor. Bor, hammasi yaxshi. Azizlar, demak, eslatib o'taman, Sardor Tojiyev 30 yoshlar Samarqand viloyatining Narpaydan uylanmaganlar, ustachilik bilan shug'ullanadilar. Xo'p, azizlar, kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Sadoqatxon Mirzayeva 26 yoshlar Samarqand viloyatidan turmushga chiqmaganlar. Sadoqatxon, keling qizim. Sadoqatxon Mirzayeva 1994 yil Samarqand viloyatida dunyoga kelgan. Bugungi kunda erkaklar cho'ponini tikadi hamda buyurtmaga shirinliklar pishiradi. Sadoqatxon tabiatan ko'ngli ochiq, xushchaqchaq qiz. Hayotdagi shiori: doimo mehnat qil, albatta rohatini ham ko'rasan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. O'zlaringiz yaxshimi? Sadoqat qiz Samarqandni Urgut. Urgutidan keldingiz. Xo'p, yaxshi. Turmushga chiqmabdi. 26 yoshgacha Sochida keldimi? Kelishdi. Ketishdi. Ko'yningizga yoqqani bo'lmadimi? Yo'q, siz yoqmadingiz. Yo'q, ular yoqmadi. Taqdir, ko'nglimga yoqmagani ham bo'ldi. Ha. O'zlari ham qanodir bo'lmadi-da. Dadamga yoqsa ayamga yoqmasdi, menga yoqsa ularga yoqmasdi, shunaqa bo'ldi. Oling, xudo bering, xudo. Taqdir bo'lmasa, osmoniy nikoh yerga tushmasa, hammasi bir pul. To'g'rimi? Nima bilan shug'ullanasiz? Kasbingiz nima? Kiyovlik to'n chapon chiqaraman. Zakaz. Keyin yana zakaz shirinliklar, tort pishiriq, hamma narsa qilaman. Tadbirkormanding? Uyga. Sadoqatxon, shu bittasini ataylab bismillah deb kuyovga boshlamagan ekansiz-da, qizim. A? Boshlagandir, bilmaymiz-ku. Boshladingizmi? Ayo, hali. Zakazga deyapti-yu, zakaz qiladi. Yo, kuyovga qanday ataylab qo'yib bismillah deb boshlash kerak edi-da. Ha, kiyovli choponni. Razmir olamiz-a deysiz. Qattam arig' kichkina qilib olsak, u kishi gavdalimiz sig'maydi. O'shani ayting. Urgutda choponlar juda ham qimmat bo'ladi lekin, bilasizmi? Bitta chopon necha pulga sotasiz? Bozorda uni juda alohida o'rni bor uni. Zayinni zakaz qilamiz, oddiyroq nimaroq bo'lsa 200 kelishtirib ana qilsalar 150 minggacha ham bor. Arzon ekan. Ya. Ana qimmat mayda qavoq necha pul? Ha, yasha. Ana. Bular arzon qilib aytganiga ishonmay? Ha, yo'q, endi biz shuni nimada kelishtirib nima qilamiz? Ko'p chiqaramiz uchun bitta ektaga to'g'ri. Mayda qavig'i, Urgutni choponlari eng arzoni 500-450 ga. Ay, muhabbat topaylan, bilmagani yo'q-da, butun respublikani. Bu hozir 150 deyotgani arzon materialdan qilinadiganini aytyapti. Uni ham chiy duxobasi bor, oddiysi bor. Ha. Materialiga qaraydi. Ha, ana shu materialiga. Hattoki bekitmang. Qanchaligi ham bor? 1 millionligi ham bor. Zakazga qarab. Zakazga qarab, bir pupaklari chiroyli, eng qimmati bo'ladi. U uyda o'tirib tikasiz, ha? Aha, uyga. Ha, yaxshi. Yaxshi. Bizda bir yaxshi chopon sotadigan yigit bor-da. Samarqand. Yo, ikkita tadbirkor ekan bular. Bittasi uy qursa, bittasi mana chopon tikar ekan. Qarang. Choponni bilib uy qursa bo'ladi. O'zi chevarlik, a? Choponni bilib ikkita uy qursa bo'ladi. Ayi, albatta qursa bo'ladi. Agar usta bo'lsa. Otani ezmadi bir borgan, o'zingni bir sinab ko'rgan deyshtimi? Ha, ayam qiziqib ko'radi efirlaringizni. Alloh sizlardan rozi bo'lsin, duo qiladi. Shu ko'rsatuvda kim chiqqan bo'lsa ham deydilar. Ayam o'zlari ruxsat berib, nima qilib, dadamga ham ko'ndirib, bu olib chiqdik ertalab. Yo'q, ko'ndirib deyapti. Mayli, endi hozir qarangda, Omina opajon. Shu ko'rsatuvga mana 1 yil bo'lyapti. A, To'xtamurod aka. Ha. Shu ko'ndirib, otalar o'zi bechoralar ularga ham qiyin. Omina opa. Lekin shu narsani bular chiqqandan keyin bir nechta sovchi bo'ladi. Bir nechta sovchi bo'ladi. Yo, endi bizda erkaklarimiz ham choyxonada o'tiradi-da. Voy, mamuni qizichi. Yor-yorga borib yer qidirdi. Xo'p, deydigani ham bo'ladi-da. Yo, endi boshqa tomonichi. Falonchini qizni ko'rdingmi deydi, o'tirib qolibdi deydi. Ana yaxshi ekanmi? U yomon. O'shanda chora tezroq baxtli bo'lib ketdi. Endi erkaklarning ichida erkagi yo'qki. Ey, o'chir ovozingni.
bu er qidirib borgani yo'q, turmushga chiqmoqchi, baxti ochilsin buni. Yo'q, tushunishyapti lekin. Omin opa, tushunishyapti. Hozir muxlislarimizga rahmat. Chunki hammasi men hattoki ko'rdim, otalar o'zi qizlarini yetaklab kelganlari ham bo'ldi. Oshkora pinxona har kuni mana shu yerdan navbat kutadigan otalarni ham bilaman, ko'rganman va gaplashganman. To'xtamaga bekitmaylik, mana kuni kecha ham ko'rsatuv boshlanganidan beri mana shu yerdan ketmaydigan otalar bor hattoki. A qizingiz nimaga olib chiqmasa, chiqmayapsiz desak, chiqmaydi-da deb qo'yadi. Bilganingizni qiling. Chunki mana bu yerda chiqqanlarga mingta sovchi. Darro baxt topiladi, ochilib ketadi. Hammasi olib o'tirsangiz, hech kim sizga yordam bermaydi. Ishoning, shu paytgacha yordam bermagan odam endi yordam berarmidi? Qo'yish Sadoqatxon. Nimalarga qiziqasiz, Asalim yana? Sigir sog'asiz? Alhamdulillah. O't terasiz? Aha. Nonlab pishirishni bilasiz? Undan ortib yana o'sha tikish ishlarimni qilaman. Ketmon chopganmisiz yo'qmi? Qilganman. Ana. Yaqinda kachka kovladik. Ana bo'lmasa. Yaxshi. O'zingiz yetkazasizlar. Aha, o'zimiz. Yaxshi deyman. Kartoshkaga tushmaslik uchun nima qilish kerak? Dori? Dori? Nima dori? Kachkani kovlab olganimizdan keyin, yerdan olganimizdan keyin o'sha dorilar qo'yotgan joyimizga bir kun oldin. Kaloratskiy chukmi? Kachki chedeyshide. Ha. Kalorat. O'sha dori bo'lmasa nima qilish kerak? Dori bo'lmasa qurtlaydi-da bari. Yo'q, xo'p, o'sha dori bo'lmasa mana qarang. Bo'lmasa endi trauma kelavergandan keyin ko'plar yerga ko'proq ko'mib asrashadi. Xo'p. Men bilaman, Muhammad xon. Ayting. Kartchiga kelgandan keyin bu kaloratskiy chuk keladi kartchiga albatta. Xolasiz xolamasin. Bir yil hosil olish kerak emas. Shu kaloratskiy chuk to'yib kartchiga bo'lsin, keyingi yil ekish kerak. Bu gap ham to'g'ridir, lekin rahmatli qaynotam 90 yoshga kirdiganlarda mana shu doim kartoshka biz hech narsadan sotib olmasdik. Hamma narsa o'zimizdan toza-toza chiqardi. Shunga kul tashardilar. Ha, kul ham yaxshi. Kartoshkaga hech qachon qurt kelmasdi. Qarang, har holda bu ximikatda keyin chiqqan narsalar bo'lsa kerak-da endi. Balkim kulli ham dori hisob otgandir bu. Toshkentdan bir 3 yil oldin ishlaganman, Tbilisida. Xo'sh shunaqa deb qandilikdi. Faqat kul. Ana. Tashardan og'darardi. Ha, yashang. Tashab og'darardi. Shu endi bilmasak gapirmaymiz-da. Xo'sh, endi men Shodiyorga qiziqyapman. Shodiyorjon, siz faqat ilm qildingizmi yoki sizning dehqonchilikdan xabaringiz bormi bir? Dehqonchilikdan xabarim yo'q. Ye, unaqa bo'lmasin-da endi. Faqat kitob o'qib aytadi, professor faqat ilm bilan mashg'ul deydi-yu. Shunday. O'qisang, tursang, ilmiy o'qib o'ylaysan. Ikkita qolda bitta undan ketmonni ushlasa, kitob qaysi qolda ushlaydi-ki? Daraxt ham ekkanmi? Uchastkada daraxt ham ekkanmi? Daraxt ekkanmisiz? Yashak, daraxt ekish uchun birinchi chuqur qilgandan keyin suv solinadimi yoki daraxt ekiladimi birinchi? Chuqur qazib olasiz. Keyin suv quyasiz, keyin daraxt. Daraxt qo'yib keyin ko'masdi. To'xtamar aka, to'g'ri aytdim. To'g'ri, to'g'ri. Shuna qilasiz. Yaxshi. Mendan ham so'rayvering, mana ekkanman daraxtlar. To'g'ri. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa. Qizimizga savolingiz bormi? Bilmasam, men shubhalagacha nima turmushga chiqmagan, shuni. Va 26 yosh katta emas-u? 26 yosh. Endichi? 30 yoshda ham bordi. Xo'sh. 30 yoshda ham bor, endi o'g'il bolani kechamasdi. Ha, bitta opam ishlar qilib balinsaga ishlaydilar. Hali turmush qurganlari yo'q, undan keyin men. Qolgan opalarim turmushga chiqdi. O'sha opa tezroq turmushga chiqib ketsa, bu ham chiqadi. Tushundingizmi? O'shaning uchun qolmaydi bo'lmasam. Opangizni poylab o'tiribsizmi? Ayo, hammasi avvalambor Allohdan. Albatta. Bu taqdir, bu to'g'ri kelmadi emas, keldi. Meni ko'nglimga yoqmagandi. Menga yoqqan ota-onamga men ayta olmagandirman. Yo'q, eng asosiysi Sadoqatjon. Endi bularni sizga o'xshagan akasi yo'q-da, daro-daro uzatib buni onasiga to'g'rimi kompostdan to'g'rilab bir pastga. Ukam bor, ukam akada. Endi uka endi hali yosh. 96-chi. Ha, endi hali yosh. Uka buyruq bera olmaydi-da. Hali yosh. Aka baribir boshqa. Endi men bu savolni o'zi kutmagandim Sardodan. Qachonki o'zi ikkita singillarni chiqazgan. Bu savolni juda noo'rin berdingiz. Bilasizmi? Kechirasizlar lekin. Bir marta kechiramiz. Yaxshi. Men sizga aytdim, hushyor tortib savol bering dedim. Noo'rin berdingiz, demang. Savol bergindim, majbur qilgan uchun savol berdim. Yo'q. Men o'zi aytyapti-da bu. Hushyorroq bo'ling dedim, Sardorjon. Singincha aytyapti, короче, men tushunchadan sovchi keldi, shunaqa. Hey, ehtiyot bo'lib. Uyni qurayotganda fundamentga birinchi nima tashlanadi? Shu, shag'al tashlanadi birinchi. Nima tashlanadi? Shag'al. A birinchi chuqur qozib, shag'al tashladingmi? Shu chuqur qozib, shag'al tashladingmi? Yer ustiga shuni shag'al tashlab qurasizmi? Yo'q. Ha, fundamentni baqbot qilish uchun ham odam o'ylab, salgina,
Savolingiz bo'lsa, rahmat. Xo'p. Sadoqatxon, ilohim baxtingiz ochilsin qizim. Tezroq ochilsin. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Urgutga xudo xohlasa to'ylarga boramiz. Oh, Urgutni. Qattiqlari-yu, O'zim sizlarga tayyorlab beraman borsalaringiz. Xudo xohlasa. To'xtang, sog' bo'ling. O'zim o'rgilay. Juda ham baxtli qiz ekan. Baxtli bo'ling. O'pingiz ham baxtli bo'lsin, xudoya. Ilohim. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Demak, Mahliyaxon To'rayevani chaqiramiz. 25 yoshdalar. Samarqand viloyatidan turmushga chiqqanlar, ajralgan, farzandlari yo'q. Mahliyo To'rayeva 1995-yil Samarqand viloyatida tavallud topgan. Mahliyoxon oilaviy kelishmovchilik tufayli ajrashgan. Yoshlik beboshlik deganlaridek, yoshlikda qilingan xato vaqt o'tgan sari inson afsuslanishiga sabab bo'ladi. Mahliyoxon ham aynan yoshlikdagi xatolarini ajrashishini yoshlikdagi eng katta xatolardan biri deb hisoblaydi. Shuning uchun hozir ko'pchilik singillariga aynan yoshlikdagi xatoga yo'l qo'ymaslikni maslahat beradi. U qo'shiq aytishga, undan tashqari turli xil pishiriqlar pishirishga ham qiziqadi. Toshkent qurilish hunar kollejini tamomlagan. Bo'sh vaqtlari psixologiyaga oid kitoblarni mutolaa qiladi. Hayotdagi shiori aqlli bo'lishning o'zi kifoya emas, aqlni ishlata bilish kerak. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sog'mi, charchamayapsizlarmi? Yaxshi keldingiz. Mahliyo, yaxshi keldingizmi? Allohga shukr, yaxshi keldik, rahmat. Menga qarang, 25 yoshda ham turmushga chiqib, ham ajralib bo'psiz, nima bo'ldi? Bilasizmi, odamzod ba'zida yoshlik qilar ekan, ba'zida xato qilar ekan, oradan vaqtlar o'tib, xatosini tushunar ekan, lekin o'sha vaqtda kech bo'lar ekan. Men xohlamayman bir insonni yomon deb o'zimni yaxshi ko'rsatishda. Chunki qarsak ikki qo'ldan chiqadi. Beayib faqat Parvardigor. Farzand bo'lmadi. Shunday. Qancha yoshadingiz? 5 oy. Qonuniy nikohdan o'tganmisiz? Zaksimiz bor. Ajraldinglarmi? Qonuniy ajrashganmiz. Bir-biringizni sevdinglar. Bir-birimizni yaxshi ko'rdik. Nima bo'ldi keyin? Kim aralashdi? Bilasizmi, hech kim aralashmadi. Qandaydir o'zingizdan o'zingiz so'qib ketdingiz. Vaqtimizga ko'z tegdi, sovib qoldik. Qandaydir bir-birimizdan. Ikkilinglar. Shunday bo'ldi. Men ham tushunmadim. Qaynana qaynota aralashmadi. Bizlar yaxshi ko'rishib turmush qurgan insonlar edik. Hozir bilasizmi, opajon, oradan 3 yil vaqt o'tdi. Mana shu yolg'izlik menga ancha saboq va dars bo'ldi. Hayotda oila muqaddasligini endi tushunib yetdim. Qadrini tushunib yetdim. Inshaalloh bundan keyin xato qilmasdan, o'sha xatolarni takrorlamasdan chiroyli turmush qurib, chiroyli yashashni xohlayman. Asrab qolsangiz bo'lardi, qattiq turmirsiz, asrardingiz, oilangiz. Aytibdi, xatolarim o'zim tushunib yetdim deb. Bo'lar edi. Bo'lar edi, lekin kech bo'ldi. Yaxshi. Hali ham kech emas qizim, chunki 25 yoshdasiz. Inshaalloh. Lekin aytaylik, 54, 55 yoshlarda ajrashib hozir nima qilishni bilmasdan, agar boshingiz bir ko'chaga tiqilib qolganda, unda men aytdim, juda ham qiyin sizga derdim. Hozir hali sizda hamma narsa oldinda. Xo'sh, Mahliyo, nimaga o'zi mana shu asosiy bitta sababini ayting, chuqurlashmaymiz. Faqat asosiy sababi. O'zidan o'zi sovib ketmaydi inson. Masalan, siz o'zingiz hayotga tayyor emasligingiz tufaylimi, oilani yaxshi tutumini bilmasligingizmi, oila ilmidan bexabar bo'lganligingizmi, nima bo'ldi ekan? Oila ilmidan bexabarligim bo'ldi. Ha, yashay. Xuddi shunday. Keyinchalik angladim. Inshaalloh bundan keyin chiroyli yashashga harakat qilaman. Erizi yetganlarni qilmadingizmi? Shunday desak ham bo'ladi. Erka o'sganman, bitta qiz, ikkita o'g'il biz oilada. Balki erkalik qildim. Qaynota-qaynotangizga ham gap qaytardingiz? Yo'q, qaynamni yaxshi ko'raman. Ha, gap qaytarmadingizmi? Qaynam yaxshi ayol, yo'q. Qaynamga gap. Qaynota ham bormidi? Qaynotam bor. Ishlaydi. Ular yaxshi ko'rdi sizni. Ha, qaynotam yaxshi ko'rardi meni. Er-xotin o'rtasida bo'ldi bu gap, a? Shunday. Balki qaynotam bo'lganda edi, bu narsalar bo'lmas edi. Qaynotam Qozog'istonda ishlar edilar. 3 kun bo'ldi bizlar bilan. Endi yaxshi ko'rib bir mehrim tushganda ketib qoldilar. Balki bo'lganda o'g'illariga edilar. Ha, bunday bo'lmasmidi, bilmayman. Achinasiz. Irodasi bilan
odamzod baribir tushunib yetgandan keyin achinish, afsuslanishi kech. Xo'p, yaxshi. Maqliyo, ma'lumotingiz qanaqa? O'rta maxsus. Nimani tugatgansiz? Kompyuter. Ha. Qurilish kollej. Ishlaysizmi hozir? Yo'q, uydaman. Ba'zida onamga chiqib qarashaman. Nima ish qiladilar? Ko'rpa, yastiq tikadi uyda. Ha. O'shalarga chiqib qarashaman. Men onamni qo'lidaman, ukam bilan. Onangizni qo'lida ukingiz bilan? Ha. Katta ukam Vayni, Sirdaryoda ishlaydi. Bizning onamni qo'lida ukam. Kichkina ukingiz ishlaydimi? Yo'q, kattasi 96, men 95. Kichkinangiz ishlamasa, siz ishlamasangiz. Yo'q. Men ota-onam bilan Rossiyada ishlab kelganmiz. Ha. Yaqinda keldim o'zi. Ha. 6-7 oy bo'lib qoldi. Qancha yashadinglar Rossiyada? Rossiyada 1 yil yashadik. Men ayam dadam. Ayam yaqinda ketdi, 2 oymi, 3 oymi. Onam deganingiz buvingizmi yo oyingizmi? Buvisi. Ha. Buvisi. Buvi ona. Hozir Samarqandda ona. Hozir onangiz bilan yashaysiz? Ha. Hozir onani qo'lda deyapti, shunday. Xo'p, yaxshi. Maqliyo, endi xudodan qanaqa odam so'rayapsiz-u, bizda qanaqa odam bo'lsa sizga nisbatan bu talabingizga to'g'ri kelardi, qizim? Inshaalloh, men shunday insonni xohlayman. Avvalambor Allohdan qo'rqadigan, iymonli, insofli, ayolni ayol o'rnida ko'radigan, oilada mas'uliyat nimaligini tushunadigan insonni xohlayman. Mehrli, e'tiborli. Shunday. Yaxshi. Yaxshi fikr. To'xtamar aka? Hech narsa demay qolasan bunoq gapirib. Yo'q, gapiradi. Endi masalan, Toshkentga turmushga chiqishingiz mumkinmi? Toshkentlik bo'lsa yigit. Albatta, inson qayerda baxtini topsa, o'sha yerda turmushga chiqish kerak. Hayotda faqat bitta narsani xohlayman, shuni turmush o'rtog'im bo'lsin. Ertaga farzandli bo'lganimda, meni farzandlarim bilan uyda o'tirishimni xohlasin. Farzandlarimni boshqaga tashab, inagaga tashab, menga birga ishlaylik, yur deb chetga olib ketayotgan insonni xohlamayman. Chunki ko'cha atrofda ko'rib yuribman, hozir yoshlarni judayam axloqi yaxshi emas. Rossiyaga bo'lgandan keyin shu fikrga kelganmiz deymanda. Karantinda qolib shunday nimalarga o'zgardim. Men shunday bolalarim bo'lishini xohlayman. Ertaga go'rga kirganimda meni do'stlarim duo ochib, menga duo qilmaydi. Ota-onam vaqtinchalik. Ertaga shunday farzandlar qoldirayki arqamdan. Vatanimizga ham foydasi tegsin. Ertaga ota-onamni Allohim rahmatinga ayli, savobini bag'ishlasin har joy namozida. Bu shuncha aql bilan nimaga ajrashibdi bu? Men ham qayronman. Menga bu aqlni Allohim berdi. Alloh kechirsin. Kechirasizlar, nima uchun deyapsiz? Bu Rossiyaga chetga deyapsiz. Birga ketmaymiz. Birga ketsa bo'lmaydi, yolg'iz tashlab ketsa bo'lmaydi. Bu nima, Rossiyaga borsangiz, masalan, siz yeringiz yonida, masalan, ishlab qotib-qotib qilib turib, masalan, kirchoyini yopib qilib turib. Chunki yoshlikdan farzandni qancha mehr bilan katta qilsangiz, qancha to'g'ri yo'lga solsangiz, 7 yoshidan boshlab chiroyli bir axloq, odoblar o'rgatsangiz, shuncha yaxshi. Hozir men siz bilan chetga ketsam, ertaga farzandlarimiz ota-onani mehrisiz. Hamma narsa sharoit bor, kechirasiz meni. Hamma narsa sharoit bor, hozir dokumentlarni. O'zingiz bilan pasport qilsangiz bo'ladi. Ularni birga olib ketsak bo'ladi deyapsiz. Men olib keting, birga maktabga bering, shkolaga nimaga bering. Kim sizda? Siz nima targ'ib qilyapsiz? Yo'q. Bolani tashlab ketgim kelmayapti deyapti. To'g'ri aytibdi. To'g'ri aytibdi. Yo, birga olib ketsa, masalan, ko'p o'ylamayman, ham ko'rganman. Siz ketib nima bo'lib keldingiz 15 yil ichida? Hech narsa bo'lmadi. Birga aytganim bo'lib, yeganingiz usta bo'lsa. Yo, men aytadiganim ha. Prosta bolalarni tashlab ketmang. To'g'ri aytibdi. Yo, umuman ketmang, vatanda yashaylar, nima bo'ladi? Omir opa, bu yerda bu juda to'g'ri gap gapiryapti. Qarang. Hozirgi yoshlar, to'xtamurod aka, mol davlatni ketidan shunaqangi yuguryaptiki, avvalgilar shu eshak arava bilan sekin borgan bo'lsa, hozirlar raketa bilan uchqisi keladi-da. Biz 40 yilga erishgan narsamizga bular 4 yilda erishgisi keladi. Endi Mahliyo aytibdi. Men deyapti, xohlamayman. Farzandim enagani qo'lda katta bo'lishini xohlamayman. O'zim mehr berib, bag'rimga bosib, onalik mehrimni berib, ilmdan, hamma narsadan xabardor bo'lishini xohlayman, deyapti. Opajon, men buni nima sezaman? Notur tushundingiz-da meni? Ha. Bolalarni ham olib ketsaman, o'zim bilan birga ishlamasin. Ha. Shu bolalariga qarasin, ta kvartiraga joylashtirib qo'ymasin, o'zi ishlasin, o'g'li. Ha, sharoit bo'lsa albatta. Ovqatlarni, ovqat-ovqatlarni, hamma narsalarni, sharoitlarni qilib turib, uyda o'tirib yerini yonida, yeri xotinni yonida o'tirsa, masalan. Sardor shu Rossiyaga borgiz bor shekilli, yana. Yo, men yaqdim, masalan, tashlab ketgisi kelmoqchi,
kimasi deyapman. Ha, tashab ketgisi. Men bor uzr bitta gap aytaman. Inson bolasi daraxtdek gap. Yoshlikdan parvarish berib mehr bersiz, chiroyli o'sadi, mevalari insonda har mevasini yeganda rahmat aytadi shuni. Ekkan insonga, mehr berib parvarish qilgan insonga. Demak, daraxt ham insonni bolasidir. Xuddi bizlar inson bolasimiz, bizlarga ham hozir sal qaramasa xuddi bir daraxt katta bo'lgandan keyin meva solmaydi. Shoxi insonga azor beradi. Demak, bizlar bolani yoshlikdan e'tibor, mehr bilan qarab, ilm, axloqlar o'rgatsak, ertaga ota-onasiga duo olib kelayotgan, rahmat aytadigan farzandlar voyaga yetkizsak, bu bizlarning eng katta yutug'imiz. Mahliyoga men qo'shilaman nima sababdan? Bizning muhitimiz bilan u 1 yil yashab keldi Moskvada. Bunda nimaligini? Oqibat, musofirchilik nimaligini? Bir-biriga mehr-muhabbat, oila, yoshlarni o'tirishi, turishi, yurishi kechirasiz-ku, o'sha muhitda bu bolasini tarbiya olishini istamayapti. Bu qizim bilib turibdi, o'tda bo'lib 1 yil yashab ko'rib keldi ko'zi bilan. O'sha muhitga bu borgisi yo'q. Ming rahmat. O'zbekistonimizni nonini yeb O'zbekistondan pul topish mumkin. Rossiya, Rossiya deyasiz? Mumkin, mumkin. 15 yil Amerikaga bormasdan oldin Rossiyaga ham borib ketdik. Mana kecha Amerikadan ko'rdinglar jo'natib yubordi. O'z toshga o'zbekcha bo'lsin, bizning urf-odatimizni bilsin, o'sha yerda millionerlar yozibdi. O'zimizdan bo'lsin, demak, baribir o'zimizni urf-odatimiz, o'zimizni bir-birimizga bo'lgan oqibatimiz butun dunyoda topilmaydi. Qanaqa xolasa ezam. Men qo'shilmayman. 15 yillab, 20 yillab mana yashayapti bolasin. Yashayapti. Chala o'ris, chala o'zbek bo'lib. Kechiring meni. Undan tashqari. Achchiq bo'lsa ham haqiqat. Qadrli musofir yurtda yashayotgan musofirlar bilamiz, sizga ham oson emas aslida. Lekin bu meni so'zim emas. Bu shu tadbirkor Murod Nazarovning so'zlari. O'zbek yigitlari qani edi? Musofir yurtlarda borib katta-katta amallarda ishlasak-ku, biz hech narsa demas edik. Lekin hammasi suvoqchi, usta va loy qorishdan uyog'iga o'tmaydi degan bir gaplari bor kim? Siz o'zingizni yurtingizda sultonsiz. Ilm egallang. Marhamat dunyoni titrating. Lekin faqat suvoqchi, usta bo'lib musofir yurtlarda yurmang. Buning uchun vaqtida ilm egallash kerak. To'g'rimi? Mahliyoxon, savob bo'ling, assalom. Rahmat kattakon. Sadoqatxon yana bir marta chaqiramizmi? Sadoqatxon Mirzayevani yana bir marotaba chaqirar ekanmiz. Keling qizim, Samarqand viloyatidan. Sizgach. Keling qizim. Turmush qurgandan keyin erkak kishi ayol kishini qalbini qanaqa xushnud qilishi mumkin? Zabt etishi mumkin. Mehr-muhabbati bilan. Yana ishonch bilan. E'tibor, kechiram. Kechiram. E'tibor, asosan e'tibor. Kechirasiz meni, ayol kishi bab e'tiborni yaxshi ko'radi. E'tiborni yaxshi. Gaplashib kelasizmi? Xo'p, Sardorjon, mayli, Sadoqatxon. Bitta gaplashib ko'ringlarchi bo'lmasam, savob bo'linglar. Shodiyor Baxtiyorov, ukajonim. Xo'p, Shodiyorjon, bo'lmasam sizga javob beramiz. Savob bo'ling, men sizni yana bir marotaba tanishtirib o'taman. Shodiyor Baxtiyorov 28 yoshdalar, asli Qozog'iston Respublikasidan, hozirda esa Toshkent shahrida istiqomat qiladilar. Oliy ma'lumotli, shu yili magistraturani tamomlabdilar, ajrashganlar. Asli o'zbek. Asli o'zbek. 6 oy yashaganlar, sovchi orqali turmush qurganlar, bir-birlariga to'g'ri kelmaganligi uchun, Shodiyorjon, ajrashganlar. Savob bo'ling. Bilan baxtingiz ochilsin. Xo'p. Ay nasib qilib qolar boshqa joydan, bu kishiga ham yaxshi joylardan ato etsinlar. Xafa bo'lmasinlar mendan. Yo'q, xafa bo'lishim. Yo'q, xafa Sadoqatxon. Bu yigit ikkita singlisini turmushga berib, hayotda og'ir yengilligini ko'rib, o'zi mehnat qilib, uylanishga ham o'zi tayyor bo'lib kelgan. Haqiqatan ham bu bunaqa hammadan kelmaydi. Hali bersang yeyman, ursang o'tiraman deydiganlar ham bo'ladi-da. O'shaning uchun siz bu hayotga sal chuqurroq qarang-da. Ota-onangizga masalan yetishingiz mumkin. Ana shu bitta yigit yetdi. Ko'ringlar-chi. Yoqsa mayli deng. Agarda umuman yoqmagan bo'lsa, ochiq aytib yuring bizaga. Onangiz oti Zaytuna. Zaytunaxon. Yaxshimisiz? Qizingizni betga yuborib, joy yaxshi
yapıyorsunuz? Bazı bir tane yigitimizi koyunu bulup durup da, leken onam nima deydi, otam da vatken yok. Onam nima deydi de vatken de, oyda katta kız iz bor eken, bundan keyin kichkina kız iz bor eken. Bana kız izge bir tane yigit, hullas sal koyunu çapıp durup da. Oşan için soğuculukke borsa, oziz bilip, halkılayın. Üçte kız izi tadırı sizi kolizde yeken. Kızlarınız baktığını topsun, sizem tınçkine hudağa şükür, boynumdaki bürcümünü bacardım dediğin derecede şu kızların turmuşke berişke hareket kılayım. Sağ olayım. İyi melediyiz. Hoş. Sadorcan. Ana şuna kadar gepli okuyam. Bunu iyi de, razı mısın? Razı bulsa. Hazır söz, hazır cünatı mı? Telefon koyayım mı? Hazır cünatı siz. Bu mesela sizge hem cevap, Sardorcan. Çok rahmat. Aman bulayım, sağ bulayım. Demek Sardorcan'ı bu kız yoksa. Yaklaşıp razı kılıp keyin cünatı. Haa, Samarkand bile hayatıdan. Uylanma gen. Bir yap getin. Rahmat. Sağ ol. Hayotda o'zingizga mos juft topib, baxtli bo'lishni istaysizmi? U holda bizga murojaat eting va ko'rsatuvimiz ishtirokchisiga aylaning. Murojaat uchun telefon 95 kodi bilan 195-60-00. Biz esa ko'rsatuvimizni hamkorlarni eslatib o'tamiz. Validam va Kibelixon bizning hamkorlarimiz. Yaxshi bo'ladi. O'qimishli turmushga chiqmagan qiz deyapti. Endi xudo xolasi, endi bu hali yosh bo'ladi. Bolalarimiz 27 yoshda, 28 yoshda uylandi. Bu endi hali uylanadigan yoshda. Endi Sardor xudo xolasi balki toparman buni ozlanmasa, unga ko'yni bo'ldi. Haqiqatan hali birinchi muhabbat edi-yu, o'shanga o'xshab qoldi-da hozir. Qotgan ko'yni tushdi. Mahliyo shunday oyday qiz edi. Bu erga tegmaganda bu olardi. Lekin juda aqlli qiz ekan. Juda ichi to'la aql. Fikrlash qobiliyati zo'r. Ma'noli gapiryapti. Psixolog o'xshab ketgan-a? Aytdim-ku, yaxshi ham bu hali o'rta ma'lumot qopdi. Agar bo'lsa, sizni menga gap bermasdan to'xtamayotgan Mahliyo qilib hammamizni tushib ketardi. Bu terapiya ham bordi. Bu Mahliyo ham Mahliyo hali gaplarini turmushga chiqqandan keyin menga ham gapirib tursa-chi? Erkak kishiga yoqmaydi demoqchi. Hech erkak kishi yoqmaydi. Ha, qaysi erkakka sizga yoqadi? Erkakka emas. Ayol kishi aqlliligini uyda ko'rsatish kerak. Uyda isbotlab ko'rsatish kerak. Er aqlli ekan deb, ha, to'g'ri gapirdi deb ichida yetish kerak. Ha. Otursan deydi erkak kishida. Narab borgandan keyin to'g'ri gapirdi deydi. Balani o'qib olasiz. Ana keyin-sekin egilishi boshlaydi. Hamma shunday aqlli gap chiqadi. Agar boshidan shu tatara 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 qilsa yashma deydi. Ba'zan ham yaxshi bilaman deb o'radi. Hayotda bu ko'rganman bu narsani. Lekin shunday bir gap borki, azaldan sharq ayollari juda o'tkir, a, Amira opa, juda va zukko va zaki bo'lishgan erkaklarimiz, lekin tan olmasa-da, lekin juda mashaqqat bilan bilishadi va e'tirof etishadi. Hattoki Amir Temur hazratlarini ham bir jangda yengilgan chog'larida bir rivoyat bilan tugataylik azizlar, kayfiyatni ko'tarib, motivatsiya berib, bo'ldi. Bu jangda men aniq yengilaman deb Bibi xonim hazratlariga yaproqni orqasiga maktub yozadilar. Shunda Bibi xonim aytadilar: "Ye, sohib qiron, bu qurol aslahangiz tugagan bo'lsa, askarlaringiz holdan toygan bo'lsa, bu kalladagi aql hali tugamagandir." desalar, o'sha jangda yutgan ekanlar mana shu gap uchun. Endi xohlaysizmi yo'qmi sharqda ayollar zukko va zaki bo'lishsa-da, ammo sizlar hamisha bizni to'g'ri yo'lga boshlaydigan hamisha hazratlarimizsiz. Shuning uchun ham siz bosh, biz esa ayollar bo'yinmiz. Shunday bo'lgan, shunday bo'lib qoladi. Biz shunga ko'ngan xalqmiz, millatmiz. Voy, faxrlanib o'tirishni qarang. Ha, ya. Ana, to'xtamat akamni qarang. Biz ko'nganlardanmiz. Bu tasvirchilarimizni ham xursand bo'lishini qarang. Azizlar, xuddi mana shunday kayfiyatda xayrlashamiz. Omon bo'ling. Hazrat erkaklarimiz bor bo'lishsin. Sog' bo'linglar.